Xitoy tayyormidi? Ha, tayyor, bemalol o'tir. Oh, Hamma yer tayyorlab qo'ydim. Ertalabda. Kim siz o'zi? Yo, siz bemalol ichavering, men diyetadaman. Yo'q, ertalabda ya. Да, конечно. Yaxshi ishlab keldingizmi? Ha, rahmat. Vo, обед ga osh ekanda. Albatta. Osh ko'tarma bosh. Yaxshi ko'rasiz? E, nima o'zi emas? Men diyetadaman. Yo, haliyami? Mhm. Chiroyli, oy, qo'rqib ketdim. Nima qo'rqasiz? O'zing tayyormidi? Ashuni aytgani kelayotgandim, ovqatlaringiz tayyor, issig'ida yeb oling. Qayerga o'zingiz? Meni ishlarim bor. E, ovqatlanmaysizmi? Axir men diyetadaman, esingizda yo'qmi? Iye, ertalab ham diyeta, обед da ham diyeta. Bo'pti, qiz, men charchabman, uxlayman, yaxshi dam olinglar. Voy, A few moments later. Nima chitir-chitir qilyapti? Iye, axir siz diyeta dedingiz-ku. O chitir-chitir ayronlardan bir ichib yuboring shu joylariga. Uxlayotgandingiz-ku. Ha, siz chitir-chitir qilaverib meni uyg'otib. Nima turdingiz? Qo'llaringizni olingchi. Ha, bu chitir-chitir somsalarni to'ldirib bo'lardi-yu. Menga mana shundan diyeta qiling deyishadi, mana shu chitirdan yeyapman. Beringchi, men ham bir diyeta qilaychi chitir-chitir somsalari bilan. Men hali to'yib Voh. Siz ertaga grechkadan bir diyeta qilasiz. Mana hayot, mana hayot, chitir. Chitir somsalari. Mazam.